Men O'zbekiston fuqarasiman. Nomimiz Sheral Aliqulovich. Sirdaryolikman. Yoshligimdan ota-bobom paxtada ishladi. Paxtakorni bolasiman. Hozirgi kunda fermerman. 5 ta farzandim bor. 3 tasini oliy qilib o'qitdim. Vatan ravnaqi yo'lida. Lekin bir narsaga hayronman. O'g'lim vatan himoyachi bo'ldi. Yaxshi ishladi. Akademiyani bitirdi. 6 yil ichida kapitan bo'lib ishladi. Eng og'ir joylarda, chegara zonasida ishladi. Xovosga kim borib ishlaydi hozir? Eng og'ir joy mana Tojikiston bilan chegaradosh. Bu yerda vagonlar o'g'irlik bo'lgan, boshqa kim qonqoniga sinib ketgan. Shaykalar bilan mafiyaga qarshi kurashdi. Hayronman bular qanday qiladi. Nachaynik bu o'zi kirib ketdi. O'g'irni 3-4 marta qamlangan, qamalgan bolani ushlasa, qozon o'g'irlar ushlasa, buni o'zini teskari qilib, hukumatimizda shunaqa yo'nalish bor ekan. Buyoq buyoqdan qilib surishtirishlar qilib, o'zini qamvordi 6,5 yil. O'g'lingizdimi? O'g'limdi. Ismi sharflari nima edi? Normurodov Elyor Sheraliyev. Qancha bo'ldi? 9 oydan beri qamoqda. Sud bo'ldimi? Sud bo'ldi. 3 marta sud bo'ldi. Oli sud ko'rdi. Oli sud ham hali Jizzaxdami qayerda ko'radi deb u yoqqa topshiriq berarmish, keyin ko'rarmish. Qanaqa modda qo'yildi o'g'lingizga? 235. O'g'irni ushlab kelsang 235 million. Militsiyadanmi? Militsiyadan. Militsiya xodimi. Unga qo'shilib 5 ta militsiya qamalib yotdi. Korrupsiya qachon tugaydi? Prezidentimiz nima deyapti? Shavkat Mirziyoyevga ishonamiz. Unga ovoz beruvdik. Hayronman, nima qilamiz? Uyqu yo'q menda 8 oy 9 oydan beri. Bolam 2 farzandli bo'ldi. 2 farzandni ko'rgan yo'q. Chaqaloq uyimda. Qachongacha bu chek qo'yiladi bu? Iltimos Shavkat Mirziyoyev, bizni to'g'ri tushuning. Men farzandlarning otasiman. Qishloqda yashadik, shuni o'stirdim. Siz borganda Sirdaryoga borganda 13-chi avgust kuni borganda 2018 13-chi avgust kuni borganda meni prezidentga chiqadi shu so'zlarni aytib qo'yadi deb qamab qo'yishdi. Qizim ingliz tilida maktabda dars beradi. Shaharda uni olib borib qamab qo'yishdi. Prezident bilan uchrashmaslik uchun. Prezident bilan uchrashmaslik maqsadida. Kechqurun 10:30 da qamash vardı. Sizga shu yerga borib asbonlarni qilib tayyorlangan odamlar kerakmi, haqqi dard kerakmi? Biz O'zbekiston rahmat deymiz sizga, shukr qilamiz. Shunchalik sharoit qilib qo'yishdimi sizlar? Sharoitlar qilib turishdi, lekin o'sha kuni qamab qo'yishdi. Farzandlarimizning taqdirini o'ylaymizki, biz kimga murojaat qilamiz? Murojaat qilsak, bunday qilsak, har xil gaplarni qilib, bu yerda to'polon qilib bularda orqasida qancha odamlar turibdi kana. Dardini hech kimga aytolmayapman. Aytsam hamma tomon har tomon urib oladi. Bu yerda korrupsiya dedi. Korrupsiyaga qarshi kurashib olim kirib ketdi. Jinoyatchilarni ushlab. Bitta sizga ishonamiz. Lekin sizni izolyatsiya qilib tashlagan. Izolyatsiya qilib tashlagan sizga. Ichki ishlar ham, respublika ham. Milliy xavfsizlik deymizmi? Prokuraturamni hammasi izolyatsiya qilib turibdi. Sud ham izolyatsiya qilib turishgan. Hammasi bir biriga tanish bilish, telefon qilib, bo'sha qilib, mana uni yop, mana uni yop bilan ish bo'layapti. Men dardimni hech kimga aytolmayman, dardimni hech kim qulasa olmayapti.